Şakla yapsız. Davlatımız rahbarı müracaat kılarken, oxirgi 6 yılda mamlakatımız boyunca qarib 300 mingta yoki avvalgilarga nisbatan 10 barobar ko'p uy-joylar qurilganligini ta'kidlab o'tdi. Farg'ona viloyatidagi muhrimiz ushbu mavzu yuzasidan soha xodimlari fikrlarini ulashmoqchi. Marhamat, Usmonjon, efirdasiz. Rahmat sizga. Farg'ona viloyatida ham ko'plab tashkilotlar, idoralar, muassasalar va umuman turli nuqtalarda yurtdoshlarimiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining Oliy Majlisga murojaatnomasini turli nuqtalarda kuzatishdi. Biz aynı vaqtda ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Kadastr agentligi Farg'ona viloyati boshqarmasi hamda Davlat kadastrlari palatasi Farg'ona viloyati boshqarmasidamiz. Bu yerda ham viloyatdagi kadastr sohasi vakillari jarayonlarini bevosita O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining telekanallari orqali guvohi bo'lishdi, kuzatib borishdi va ularning aynan murojaatnoma borasidagi fikrlari bilan tanishamiz va aynı vaqtda mening yonimda Ravshan aka Mirza Ahmedov, Davlat kadastrlari palatasi Farg'ona viloyati boshqarmasi boshlig'i. Ravshan aka aytingchi, mana prezidentimiz kechagi murojaatnomalarida aynan yer munosabatlari borasidagi fikrlarini aytib o'tdilar, ya'ni aholi vakillariga dehqon xo'jaligi yuritish uchun yer maydonlarining ajratilishi borasida. Bu borada viloyatda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? O'zi bu yurtdoshlarimizning kayfiyatiga qanday ta'sir qilmoqda? Assalomu alaykum, hurmatli izzatgarlar. Mana kunigacha prezidentimiz islohotlari bilan yer munosabatlari bo'yicha ancha yangiliklar bo'lib o'tdi. Shu bo'yicha mana qarib 100 ming gektar yer maydoni 2022 yil dehqon xo'jalik tashkil qilish uchun sug'oriladigan yerlardan ajratib berildi. Bu borada 350 mingga yaqin kam ta'minlangan temir daftarda turadigan fuqarolarimiz 10 yildan 30 yilgacha bo'lgan dehqon xo'jalik yillarga ega bo'ldi. Bu bo'yicha o'zini oilaviy ichki byudjetini tashkillashtirish uchun oilasini ancha rivojlantirdi oziq-ovqat mahsulotlari bilan. Endi mana prezidentimiz islohotlari bilan 2023 yilda ham yana qariyb 100 ming gektar yer maydoni yana yangitan ajratib berilishi belgilandi. Endi bu bo'yicha fuqarolarimiz o'ziga juda ham yaxshi kayfiyatda bo'lyapti. Bu yerlarni ajratib berishimiz davomida o'zlarini daromadlarini hisoblab chiqib, mana bu yilda o'zida ajratib berilgan yerlarda 1 million 200 mingga yaqin fuqarolarimiz shu oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlandi o'zlarini mehnati oqibatida. Hozir mana Farg'ona viloyatimizda 2022 yilda 7800 gektar yer maydoni ajratib berildi. 2023 yilga bizga 12 ming gektar ajratib berish belgilangan. Bu degani yaqin 750 ming aholi ish bilan ta'minlanadi degan xulosaga kelamiz. Lekin bu narsa juda aholilarimiz o'rtasida o'zini ijobiy ham nimalarga, ruhiga yaxshi ta'sir qilyapti. Rahmat ma'lumotlar uchun. Yana aytib o'tish kerak, aynan kadastr va yer masalalari borasida juda ko'p yangiliklar amalga oshirilmoqda. Yaqinda ko'chmas mulklarni davlat ro'yxatidan o'tkazish borasida ham qonun qabul qilindi, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Kunigacha 803 sonli qonun qabul qilindi ko'chmas mulklarni davlat ro'yxatidan o'tkazish bo'yicha. Bunda yana yangi o'zimizda hozir olib borilayotgan ishlarimizga ancha yengillik, qo'shimchalar belgilab o'tildi. Misol uchun fuqarolarning dov daraxti mulklarini shu ro'yxatga o'tkazish bunga yana qo'shimcha qilib belgilab berildi. Rahmat ma'lumotlar uchun. Ha, albatta, aynan murojaatnoma davomida 2023 yilni insonga e'tibor, insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilinishi ham yurtdoshlarimizga juda katta ta'sirot qoldirdi. Ya'ni aynan insonlarga va yurtdoshlarimizning bir manfaatlari ortib borayotgan aynan yurtimizda ta'limga e'tibor ham juda katta bo'lmoqda. Sifatli ta'lim albatta kelajakdagi kadrlarni yetishtirib berish borasida ham o'zining natijasini beradi. Va ayni vaqtda mening yonimda Kadastr agentligi Farg'ona viloyati boshqarmasi sho'ba mudiri Latifaka Karimov. Aytingchi, bu mana prezidentimizning murojaatnomasini bevosita o'zining telekanallar orqali kuzatib bordilaring, aynan sifatli ta'limga e'tiborga juda ko'p urg'u berildi. Bu sizda qanday taassurotlar qoldirdi? Nabiralar bor, farzandlar bor, kelajak avlodga aynan bunday imkoniyatlar yaratilishi. Albatta, prezidentimiz tomonidan ushbu yangi 2023 yilni insonga e'tibor sifatli ta'lim yili deb e'lon qilishi bizni juda behad quvontirdi. Zeroki
farzandlarimiz, nabiralarimiz kelgusida sifatli ta'lim olib, yangi O'zbekistonning rivojlanishiga o'zlarining munosib hissalarini qo'shadilar. Zero sifatli ta'limsiz rivojlanish bo'lmaydi. Hamda prezidentimiz ta'kidlagandek, bu taraqqiyot faqat jasoratli mehnat orqali bo'lishini barchamiz unutmasligimiz darkor. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta, aynan umuman sifatli ta'limga e'tibor berish bilan birgalikda insonlarni aynan manfaatlari, ya'ni ularni murojaatlari borasida ham juda ko'plab ishlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan kelgusi yillarda aholi bilan ishlash borasida yana bir yaxshi tizim yo'lga qo'yilganki, yurtimizda mahallabay ishlash tizimi. Umuman olganda kadastr tizimida ham bu borada anchagina ishlar tashkil etilmoqda va bu jarayonlar davom etmoqda. Ayni vaqtda mening yonimda Davlat kadastrlari palatasi Farg'ona viloyat boshqarmasi umumiy bo'lim boshlig'i Azbek Erkaboyev, aytingchi, bu sohada yana qanday yangiliklar qilinishi kutilmoqda? Kadastr sohasida aholi murojaatlarini qabul qilish borasida. Avvalambor assalomu alaykum. Darhaqiqat kuni kecha biz prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni O'zbekiston Respublikasi Senati hamda O'zbekiston Respublikasi xalqiga yo'llagan murojaatnomasini jonli efirda kuzatib bordik. Ushbu murojaatnomani kuzatib biz yana bir narsaga guvoh bo'ldikki, bugungi kunda mamlakatimizda inson qadri, uning shani, manfaatlari va erkinliklariga berilayotgan e'tibor juda katta ekanligini yana bir bor guvohi bo'ldik. Buni biz kirib kelayotgan yilni insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilinganligidan ham bilishimiz mumkin. Kirib kelayotgan yilda kadastr agentligi Farg'ona viloyat boshqarmasi jamoasi ham o'z oldiga bir qator maqsad va vazifalarni belgilab oldi. Jumladan viloyatimizda mahallabay ishlash tizimini yanada rivojlantirish, fuqarolar, aholimiz tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarni o'z muddatida hamda sifatli holda ijrosini ta'minlash, shuningdek viloyatimizni chekka hududlarida sayyor qabullar o'tkazish orqali fuqarolar tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarga tegishli tartibda amaliy yordam ko'rsatish va o'z muddatida ularni qonunda belgilangan tartibda ijrosini ta'minlash bo'yicha bir qator vazifalar maqsad qilib belgilab olindi. Rahmat ma'lumotlar uchun. Ha, to'g'ri, 2023 yilda qilinajak, bajarilajak vazifalar anchagina va aynan yil nomidan kelib chiqqan holda ham Farg'ona viloyatida ham kadastr sohasi yo'nalishida ham muhim ustuvor vazifalar ayni vaqtda belgilab olinmoqda va bu jarayonlar davom etmoqda. Siz bilan Usmonjon Qodirov, Bahodir Hamroqulov jonli efirda Farg'ona viloyatidan reportajlarni taqdim etdik.